Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Alloh nazdida solih amallar mana shu 10 kundagidan ko'ra sevikliroq bo'lgan boshqa kunlar yo'qdir. Bu nimani anglatish haqida o'ylab ko'ring. Yil davomida Alloh boshqa kunlardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radigan kunlar bor. Siz esa ularni taqvimdagi oddiy raqamlardek o'tkazib yuboryapsizmi? Go'yoki qalbingiz qaytishga, ruhingiz poklanishga muhtoj emasdek. Go'yoki oldingizda hali juda ko'p vaqt bordek. Vaholanki aynan shu kunlarni Alloh sizga hammaga ham berilmaydigan oxirgi imkoniyat sifatida bergan bo'lishi mumkin. Bu kunlar ichida Arafa kuni bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Arafa kunining ro'zasi o'tgan yilgi va kelgusi yilgi gunohlarga kafforat bo'ladi. Bu kichkina va'da emas. Bu hali tirik bo'lganlar uchun ulkan marhamatdir. Hali ro'za tuta oladigan, qo'llarini duoga ocha oladigan, Allohning huzurida yig'lab, "Yo Alloh, men senga qaytdim" deya oladigan bandalar uchun. Savol faqat bu kunlarning fazilatini bilishda emas, balki siz Allohga nima taqdim qila olishingizda. Ro'zangizmi? Zikringizmi? Tavbangizmi? Sadaqangiz yoki ko'z yoshlaringizmi? Yoki yana faqat keyin qilaman degan quruq va'dalaringizmi? Agar Alloh sizga shu 10 kunni bergan bo'lsa, ularni oddiy haftadek o'tkazib yubormang. Ro'za tuting, uni eslang va tavba qiling, toki eshiklar hali ochiq ekan.